Ayol kişini namazda avazı avrat, namazdan tashqari avrat emas. Yani bu fayda uchun. Yani ayollarni avazı avrat emas. Faqatgina sharti avazını muloyim qilib, kishini fitnalantiradigan qilib gapirishligi mumkin emas. Ammo telefonda bir kishidan gaplashsa yoki bir boshqa holatlarda gaplashsa bu avrat emas. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga ayollar kelib turib, to'g'ridan to'g'ri gapirardi. O'sha Rasulullohga u ayollar gapirgan paytda boshqa sahobalar eshitib turardi u gaplarini. Masjidlarda savol-javoblar bo'lar edi. Umar ibn Xattobning oldiga ayollar kelganligi, Abu Bakrning oldiga ayollar kelganligi, masallar so'raganligi, qozixonalarda, boshqa joylarda mutlaq umuman ayol kishining ovozi avrat emas, namozda avrat.